Dunyoning ishiga berilib ketsang, mayli, vaqtinchalik taxtiga yetsang, oltindan qasrlar qurib lab bitsang, oxirat maydoning kim obod qilar? Bosganing bo'lmoqda zino qadamlar, jirkanadi hatto sendan odamlar, imkoning tugasa qilma alamlar. Oxirat maydoning kim obod qilar? Tashvishlar qaynagan xardam boshingda, harom luqma ko'pdir yegan oshingda, o'sha kun turibdi bir kun qoshingda, oxirat maydoning kim obod qilar? O'zingcha qilasan yetimga zarda, aksincha holiga bo'lmassan dalda, sen uchun hamonki og'ir bir zarba. Oxirat maydoning kim obod qilar? Ne ishlarni havas qilmaydi ko'ngling? Ibodat neligin bilmaydi ko'ngling? Kun kelib albatta yig'laydi ko'ngling. Oxirat maydoning kim obod qilar? Yerning ustidasan hozircha, lekin dunyoni o'ylasang hamisha tekin. Kunlarimiz o'tar birma bir sekin. Oxirat maydoning kim obod qilar? Mir Abbos, surmagil ortiqcha hayot. Berilgan umringni qilmagin uvol, qarshingda turibdi kichkina savol. Oxirat maydoning kim obod qilar?